Davom etamiz. Inson umri qisqa. Undan qanday foydalanish har kimning o'ziga bog'liq. Masalan, Jizzax viloyatining Sharof Rashidov tumani ichki ishlar bo'limida vaqtincha saqlash hibsxonasida ishlovchi xodim o'z lavozimini suiiste'mol qilish ortidan umrining bir qismini panjara ortida o'tkazishiga to'g'ri keladi. Jinoyatga qarshi kurashi turib, jinoyatga qo'l urgan ushbu fuqaroga nisbatan sud hukmi o'qildi. Bunga sabab bo'lgan voqea tafsilotlari navbatdagi lavhamizda. Kichkinaroq idishda qiling, katta sumka qilib berasiz. Keyin tushuntiribman. Hammasi ko'zi bag'rayib turadi. Aptekda meva chevib olib, shu yerda televizor ko'rib, hangamoq o'tiraman. Oldingizda o'tirib, televizor ko'rib, hangamoq o'tiraman. Avvalgi uchun tashlab kirmaydi. Hozir qarang, ovqat ovqatdan kiritirsangiz, qattiq kiritasiz, mumkin qattiq chiqaradi. Shu asosda yumshoq bo'ladi. Men o'zim ham aytaman, aka shunga yordam qiling, yaxshi joyga joylashtirsin deb. Har 15 kunda 20 kunda bitta bo'yicha o'tib turib. Ishondim sizga buni. Yo'q, ko'p ishonib qolmayman, aytibman shuning uchun harakat qilaman kelin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 210 moddasi 1 qismi va boshqa moddalar bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan sudlanuvchining panjara ortiga kirishiga Sharof Rashidov tumani ichki ishlar boshqarmasi vaqtincha saqlash hibsxonasida saqlanayotgan ayblanuvchining turmush o'rtog'i va farzandlari bilan uchrashishlar, unga oziq-ovqat mahsulotlarini kiritib turish uchun sharoit yaratib berish evaziga 400 AQSh dollari hamda Jizzax shahar sudida ishlovchi tanishlari orqali ayblanuvchiga nisbatan yuritilayotgan jinoyat ishida unga yengillik qilib berish masalasida gaplashayotganligini va buning uchun 10,000 AQSh dollari miqdorida pul mablag'i berilishi lozimligi haqida aytib, 10,000 AQSh dollari miqdoridagi pul mablag'ini talab qilib, talab qilingan puldan 5,000 AQSh dollarini olayotganida Davlat xavfsizlik xizmati Jizzax viloyat boshqarmasi xodimlari tomonidan ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Mazkur jinoyat ishi jinoyat ishlari bo'yicha Forish tuman sudi raisi Sobir Sodiq Qof tomonidan ko'rib chiqildi. Hurmatli rais aytuvchi, adolatli hukm e'lon qilishingizni so'rayman va umid qilaman. Hamda qamoq bilan bog'liq bo'lmagan jazo berishingizni so'rayman. Boshqa gapmi? Sud maslahat xonasidan chiqqanidan so'ng jinoyat ishlari bo'yicha Forish tuman sudi raisi tomonidan sudlanuvchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm o'qib eshittirildi. Sudlanuvchi Ortiqov Avaz Furqatovich O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 59-chi moddasi 3-chi va 61-chi moddaga asosan tayinlangan jazolarni qisman qo'shish yo'li bilan uzil-kesil 2 yil 6 oy muddatga Ichki ishlar vazirligi tizimida mansabdorlik va moddiy javobgarlik lavozimlarida ishlashdan mahrum qilinib, 6 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazoni umumiy tartibli koloniyada o'tash belgilansin. Jazo muddati 2024 yil 13 fevraldan boshlab hisoblansin. Unga nisbatan qo'llanilgan qamoq holatidagi ehtiyot chorasi asilcha qoldirilsin. Har bir qilingan noto'g'ri xatti-harakat qonun bilan belgilab qo'yilganligi va unga nisbatan jazo muqarrarligini tushunib yetgan shaxs nahotki buni unutib qo'ygan bo'lsa, eng achinarlisi shundaki, u har kuni qilmishiga pushaymon bo'lib, kun sanayotgan mahkumlarni nazorat qilib turganidadir.